Men bu yoqqa keldim o'zi. Kovlayotganiga deb keldikda. Nima gap bo'ldi o'zi? To'yxona yonyapti. To'yxona yonyapti. Bo'lmasa ham ichida odam qolib ketgan bo'lmadi. Rustam aka. Ha, o'shancha kirgizmayapti uni, Rustam aka. Ana lestitsalarni oynaga qo'yib qo'yibdi. Oynalarni sindirib kirishibdi. Mana o'rtada. Oynani sindirib kirganda. Bizlarga bitta intervyu berib olasizmi yo'qmi? Bera olaman. Intervyu berib olasizmi? Videoga olyapman sizni. Qani ko'rsatingchi orqasini. Intervyu olyapman, bitta gapirib yuboring. Yong'indan xavfsizlik choralarini yaxshilab anaqa qilinglar, ehtiyot bo'linglar. Mana bunaqa holatlardan anaqa qilib, Ha, mana bunaqa holatda. Faktor bo'lmasa yozib qo'ying. Siz seryoz gapiring. Olyapman, серьёзно olyapman. Yong'indan xavfsizlik choralarini ehtiyot bo'linglar. Mana bunaqangi insidentlar bo'lmasin. Ancha nechta odam o'lib ketibdi. O'shalarni hozir anaqasini taqdirini hal qilib, boshqa qilib anaqa qilib beramiz hozir. Bo'ldi, rahmat.